Assalomu alaykum. Bugun 20 avgust 2026-yil Oqdaryo, Yangiqo'rg'on payshanbadan mol bozoridan video boshlaymiz. Xudo xohlasa, inshaalloh. Nech pul baraka bo'ldi? Nech pulga bu? 27,5 gami? 27,5 ga baraka. Ha, sigirimiz 27,5 millionga baraka bo'ldi. Bola sirg'och ekan. Aka, sigir nech pul deyapsiz? Akam, narxini ayta olasizmi, narxini? 40 million o'tib beramiz. 40 million o'tib beramiz deyapti. Necha tug'ishi? Uchinchi bolasi. Suti nechta suti? 8 ta suti bor. 8 ta suti bor ekan. 8 ta suti bor. 8 ta suti bor. Qiziqqanlar uchun nomer qoldiramizmi, akam? Ha, 33lik. 33lik 542 542 0979. 0979 nomerga aloqa qilasiz. Sigir nech pul deyapsiz, aka? Assalomu alaykum. 30 deyapsiz. Nechinchi bolasi, aka? Ikkinchi bola. Ikkinchi bolasi urg'ochimi? Novvos. Novvoschi. Nechta suti bor, aka? 6 ta 7 ta suti bor. 6 ta 7 ta suti bor. Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi, aka? Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi? Yo'q, shu yerda. Shart emasmi? Mayli, aka, bozoringiz bersin. Bozor so'rami, aka, bozor? 26,5. 26,5 qildi. Qo'ylar shu 1.30lar bor. 1.30, 1.20lar bor ekan. Gavdasi kichkina ro'zg'or bo'lib sigirlardan bo'lsa kichikroqlarni olyapmiz. Aka, sigir nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. 32 million. 32. Nechinchi bolasi ekan, aka? Birinchisi. Birinchisi nechta suti bor? 6 ta. Bozor nechi qildi, aka? 30 dan o'tib berdi. 30 dan o'tib ber deyapti, ya. 32 million deyapti, 6 ta suti bor, 30 dan o'tib ber deyapti ekan bozor. Bolasi navosi ekan. Nomer qoldirmaymizmi, aka? Nomer qoldirmaymizmi? 93. 93lik 159 159 19 17. 19 17. Aha, mayli aka, bozoringiz bersin. Aka, sigir nech pul deyapsiz? Assalomu alaykum. 35 deyapmiz, aka. 35 deyapsiz. Nechinchi bolasi, aka? Ikkinchi bola. To'rtinchi? Ikkinchi. Ikkinchi nechta suti bor? 7 litr. 7 litr. Bozor nechi qildi, aka? Bozor 27. 27 qilibdi. Ikkinchi bolasi ekan. Bolasi urg'ochimi? Bolasi urg'ochi ekan. Nomer qoldiramizmi, aka, nomer? Telefon nomer. Shart emasmi? Mayli, bozoringiz bersin. Bo'ylari baland, 1.40 lar bor ekan bu sigirimiz. Bola urug'. Bozorda titratib beryapti navoslar, shovib sakrab ketib. Assalomu alaykum, aka, navos nech pul deyapsiz? 35. Bozor nechi qildi, aka, bozor? 30. Nomer qoldirmaymizmi, aka, nomer? Yo'q. Mayli, bozoringiz bersin, aka. Akam, navoz nech pul deyapsiz? 36 deyman. 36. Bozor nechi qildi? Bozor so'rami? 33 so'rayapti. 33 so'radi. Nomer qoldirmaymizmi, aka? Ha, balada. Katta navoz ekan. Oralarga kirishga qo'rqyapman. Cho'k ketgan. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul deyapsiz? Va alaykum assalom. Navozlar. Bunisi 45, bunisi 42 kammi? 45 Bunisi 42, 42 bunisi 35. Unisi 35. Ha, aylanib olamiz sen bular. Bozor so'rami, aka? Ikkitasini, bu ikkalasini, ha? Nechi pul so'radi, aka? 73 million. 73, ha? Ha, 73 ga so'radi. Ha, orqa tomonlardan olamiz. Oho, qo'rqyapman navozlar orasida turishga, lekin aka, telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 94lik. 088. 088. 90 90. 90 90. Aha. Mol qayerdan, aka? Manzil? Molla Katta Qo'rg'on mollar. Katta o'ra, ha, shu yerda mollar ekan. Oh, mana, mana, mana. Bu qisirmi, aka? 5 oylik. Bo'g'ozmi? Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 40. Bozor nechi so'ra? 30 so'rayapti. 30 mingdan so'rabdi, 5 oylik bo'g'oz ekan. Jasadir. 135 lar bor. Mana shu molimiz. Keldingiz, qarang. 19 dan 200 o'ting deb so'rayapti mana shu. Mana ikkilanib. Aka, molni 19 dan 200 o'tib bering deyapti mana shu ola Navozchaga. Arriq. Arriq bo'ylari shu 1.20 bilan 1.30 orasida bor. Mollar juda oz, mollar juda qimmat ekan. Hech uzoqdan ololmayapman, odam ko'p. Like va podpiska bosib qo'yinglar. Nechi pul deyapsiz Navozchan aka? Pulini bilsak bo'ladimi? 16 deyapti. 16 bozor nechi so'ra? 14 200. 16 million so'rabdi, 14 200 mana shu Navozchan. Bo'ylari taxminan 80-90lar orasida. 18 kam bor deyilyapti mana buni olsa. Bozor nechi so'ra, aka, bozor? 16gacha boryapti. 16 gacha boryapti ekan. Buchi bu? Qo'shnidanmi? 13 kam bor deyiladi, 10 ga so'ralyapti. Navozcha ekan. 10 millionga so'ralyapti mana shu Navozcha. 13 kam bor deyapti egasi. Yura bu tadashan nechi pul deyapmiz? Biz buni. Necha? Bozor nechi so'ra? 11. Yaxshi tonash ekan. 11 bilaninga so'raribdi. Bo'ylar 80 plus bor. Bu tonachan nechi pul deyapmiz? 12 deyapti. 12 bozor so'rami? Yo'q. Bozor hali so'ramadi. Bu endi urg'ochi buzoqlar, urg'ochi buzoqlar. Buzoqlar nechi puldan nechi pulgacha ekan, akam? 10 milliondan mana shu buzoqlar ekan. Bitta akamizdan. Bozor nechi so'rayapti, aka, bozor? 8,5 so'rab bu qorasi. Nomer qoldiramizmi, aka, nomer? Nomer shart emas, mayli bozoringiz bersin. 10 milliondan mana shu buzoqlar. Urg'och. Aka, buzoqlar nechi puldan deyapsiz? 10 dan kam bor, bozor so'rami, aka? 9 dan 91 dan so'rabdi. Nomer qoldiramizmi? Shart emasmi? Nomer. Ha? Shart emasmi? Hadi bozor. Aka, to'yishlar, assalomu alaykum. 11 dan bozor so'rami? 9 9,5 milliondan so'rayapti. Bari erkakmi, urg'ochilarmi? Ularni 10,5 dan so'ra ekan. U yog'i urg'ochida, har tomonda. Ekan o'g'il bola ekan. Aha. Aha. 11 milliondan so'ra. Ha, bu o'g'il bola, bu qiz bola, bu ikkalasi erkak ekan. Shundaymi? Bu o'g'il bola. O'g'il bola. Ekan. Ikkovi ham erkak. Aha. 11dan, bular 13dan. 13dan, bular 11dan ekan. Nomer qoldiramizmi, akam, nomer? Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 93lik 233 233 08 58 nomeriga aloqa. 18, ha, 18 58 nomerlarga aloqa chiqasiz mana shu. To'ylar kimgadir qiziq bo'lsa. Katta Otni egasi kim ekan? Narxini aytsin. Narxi nechi pul ekan, aka? 30. Bozor so'rami? 20 nechi so'radi, aka? 23 million so'raldi. Necha yosh, aka, bu? 5 yosh ot ekan. Ot Otga qiziqadigan akalarimiz. Aka, nomer qoldirmaymizmi? Nomer qoldirmaymizmi? Qiziqqanlar uchun mayli, bozoringiz bersin. Nomer bermadi aka. Toylar, otlar chiqdi bugun mana. Aka, toylar nech puldan ekan aka? Assalomu alaykum. Toylar nech puldan ekan aka? 7dan. 7dan. Bozor so'rami aka? 6dan so'rayapti. Bo'ldi, bularni olyapman, kerak. Ha. Echkilar nech puldan baraka bo'ldi? Echkilarni 1,5 million. 1,5 milliondan. Echkichalar 1,5 milliondan bo'ldi. Ha, ko'rolmayapman. Otak bir ko'rib olaylik. 1,5dan. Takachami, takami, erkakmi? Nech pul baraka bo'libdi aka? Aytdi, eshitiladi. Aka, qo'chqorma bari? Urg'ochimi? Nech puldan ekan? 8 million mana aka kattalar. 8 million deyilyapti kattalar, maydalar 7,5. Bozor necha so'rayapti aka 8 deganlaringizni? 7,5. Buchi bu, qo'chqormi bu? Nech puldan shulari? 8 dan ha, qo'chqorlar 8 milliondan. 8dan. Ular urg'achida, mana bular. Bozoringiz bersin aka. Ha, yechaylar odamlarga. Bir olib qo'ysa yana 5 million qo'shib beraman. Yo'q. Ona bola 5,5 million deydi. Siz necha so'rayapsiz aka? Kredit so'rayapti. Kredit so'radi. Ona bola.